Deyl Karnegi. İmkonni boy bermang. Charchoqlik, tashvish va xafagarchilik tug'diradigan zerikishdan xalos bo'lish. Endi kitoblar, maishiy texnika, elektronika xarid qilish uchun bozorga borish shart emas. Ular o'zi uyingizga keladi. asahi.uz sizning internet do'koningiz. Dilgirlik charchoqlikning bosh sabablaridan biri. Masal uchun keling, stenografchi qiz Alisaga nima bo'lganini ko'rib chiqaylik. Bunday Alisa hoyna-hoy sizning ko'changizda ham bo'lsa kerak. Kechqurun charchoqlikdan oyoqlari shol bo'lgan Alisa uyiga keldi. Og'riqdan hatto boshi chaqnab ketmoqda. Azbaroy charchaganidan ovqat ham yemasa-yu, tappa tashlab yotsa. Onasi uning joniga ora qirmoqchi bo'ldi. Qiz stolga kelib o'tiradi, birdan telefon jiringlaydi. Bu uning yigiti. U qizni raqsga taklif qilyapti. Alisaning ko'zlari yonishlarini ko'rsangiz edi. Bundan u tetiklanadi, uchib tepaga chiqadi. Moviy ko'ylagini kiyadi va tungi soat 3 gacha raqs tushadi. Uyga qaytayotganida esa unda charchoqdan asar ham ko'rinmaydi. Aksincha, to'lqinlangani shunchalikki, uyqusi ham kelmasdi. Charchaganday bo'lib ko'ringanida va 8 soat muqaddam o'zini charchaganday tutganida Alisa rostdan ham charchaganmidi? Bo'lmasam-chi, u charchagandi. Uning ishi zerikarli edi. Balki yorug' olamda yashash uning joniga tekkandir. Bunday Alisalar millionlab. Ehtimol siz shulardan biridirsiz. Shu narsa yaxshi ma'lumki, odatda charchoqlik jismoniy zo'riqishdan ko'ra ko'proq hissiy holatga bog'liq bo'ladi. Dilgirlikdan charchoqlik kelib chiqishi borasida doktor Jozef Bermak talabalarga test sinovlari olib boradi. Bu testlar talabalarda kam qiziqish uyg'onishini u bilardi. Natija nima bo'ldi deysizmi? Talabalar toliqib uyqular keldi. Boshlari, ko'zlari og'rib asabiylashardilar. Ba'zilarining qorni ham og'rdi. Xo'sh, bularning barini tasavvur o'yini deb atash kerakmi? Yo'q, albatta. Bu talabalarda moddalar almashinuvi suratini aniqlash bo'yicha tadqiqot o'tkazilgandi. Tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, haqiqatan ham odam dilgir bo'lsa, qon bosimi pasayar va kislorod iste'moli qisqarar ekan. Ish unga zavq bag'ishlash hamon unga qiziq tuyula boshlarkan. Almashinuv sharoitlari zumda faollasharkan. Qiziq va serzavq ish bilan shug'ullanar ekanmiz, biz deyarli charchamaymiz. Misol uchun, yaqinda men Kanadaning Louis ko'lidagi qoyador tog'larda dam olgan edim. Carl Creek daryosida bir necha kun baliq tutdim. Bo'yimdan baland keladigan butazor oralab borar edim. Qulagan daraxtlar yo'limni to'sardi. Ammo 8 soatlik bu sinovlarda zarracha toliqish sezmadim. Nima uchun? Gap shundaki, kayfiyatim ko'tarinki edi. Kun ajoyib bo'lib, 6 ta katta-katta baliq tutgan edim. Biroq, deylik, baliq ovi zerikarli bo'lganida edi. Bunday jismoniy holatimda o'zgarish bo'lardi deb hisoblarmidingiz? Albatta bo'lardi. Dengiz sathidan 7000 fut balandlikda bu qadar zo'riqishdan kuchli charchoq meni holdan to'ydirgan bo'lardi. Ushbu bob ustida ishlar ekanman, bir kuni kechqurun Jorom Kernning Yig'loqi teatr degan ajoyib musiqali komediyasining yangi postanovkasini tomosha qilgani bordim. Paxta guli kemasi kapitani Endi o'zining bir falsafiy monologida shunday deydi: Ko'ngillarga yoqqan narsani qilgan odamlargina baxtlidirlar. Ularning baxtiyorligi shundaki, ular ko'proq g'ayratchan, ko'proq quvnoq, kamroq tashvishli va kamroq charchagan bo'ladilar. Kuch g'ayratimiz manfaatlarimiz sari yo'naltirilgan bo'lmog'i kerak. Keling,
tanglikni olib tashlashga harakat qilib ko'raylik. Buning qanday qilinishini ko'rsatish uchun ko'zdan boshlaymiz. Ushbu paragrafni o'qib chiqing va uning oxiriga yetganda o'zingizni o'rindiq suyanchig'iga tashlang. Ko'zingizni yuming va xayolan ko'zlaringizga. Tinchlaning, tinchlaning. Taranglashmang. Taranglashmang. Tinchlaning. Tinchlaning. Ding. Va bir daqiqa davomida buni takrorlab turing. Taranglashmang. Tinchlaning. Bir necha soniyadan so'ng ko'z mushaklaringiz sizga quloq sola boshlaganini payqaysiz. Tanglikni qo'l bilan yulib olib tashlagandek his etasiz o'zingizni. Bu qanchalik g'alati eshitilmasin, bir daqiqa ichida siz o'z tajribangizda mohiyatni his etdingiz. Relaksatsiya san'at sirini angladingiz. Jag'lar, yuz, bo'yin, yelka va butun tanadagi mushaklar bilan ham shunday mashq qilishingiz mumkin. Ammo eng asosiy a'zo bu ko'z hisoblanadi. Chicago universitetidan doktor Edmund Jacobson bunday deb marhamat qiladi. Agar ko'zlaringizda tanglikni butunlay bartaraf etsangiz, barcha muammolaringizni bir varakayga unutishingiz mumkin. Asabiy keskinlikni yumshatishda ko'zlar katta rol o'ynaydi. Bu shu bilan bog'liqki, ular inson vujudidagi butun asab quvvatining 4dan 1 qismidan foydalanadi. Aynan shuning uchun ko'zlari sog'lom, juda ko'p odamlar ko'zlari tez toliqishdan aziyat chekadilar. Ular ko'zlarga zo'r beradilar. Quyidagi 5 maslahat sizga relaksatsiyani o'rganishda yordam beradi. Diqqat qiling. 1. Shu mavzuga oid eng yaxshi kitoblardan birini mutolaa qiling. Uning muallifi David Garlett Fink. Kitob asab zo'riqishlaridan xalos bo'lish deb ataladi. 2. Imkon topildi deguncha har doim badaningizdan tanglikni yo'qoting. Badaningiz eski paypoqday yumshoq bo'lib qolsin. Ishlayotgan vaqtimda roparamdagi stolga to'q qizil rangdagi eski paypog'imni tashlab qo'yaman. U menga badanim qanday yumshoq bo'lishi kerakligini eslatib turadi. Agar paypog'ingiz bo'lmasa, mushuk ham bo'laveradi. Biror marta oftobda bo'shashgan mushukni qo'lingizga olganmisiz? Agar olgan bo'lsangiz, uning boshi va dumi xol gazetaga o'xshab, kaftingizga osilib tushganiga e'tibor bergan bo'lishingiz kerak. Hatto hind yogalari ham, agar siz relaksatsiya san'atini egallamoqchi bo'lsangiz, mushukning fe'lini o'rganishingizga to'g'ri keladi, deyishgan ekan. Men hech qachon charchagan mushukni ko'rgan emasman. Mushuklarda hech qachon asab buzarlik bo'lmaydi. Mushuklar uyqusizlikdan, bezovtalikdan, oshqozon yarasidan hech qachon aziyat chekmaydilar. Mushuklar qilganidek, tanangizdagi tanglikni yo'qotishga o'rgansangiz, siz ham ehtimol mana shu palakatlardan qutilarmidingiz? Buni albatta amalda bajarib ko'ring. 3. Qulay holatda iloji boricha mushaklarni zo'riqtirmasdan ishlang. Esingizda bo'lsin, badanni taranglashtirar ekansiz, yelkalaringizda og'riq paydo qilasiz va asablaringiz toliqadi. 4. O'zingizga ishimni aslidagidan qiyinroq bajaryapmanmi? Uni bajarish zarurati talab etilmaydigan mushaklardan foydalanyapmanmi? Deb savol berib, kunda o'zingizni 4 yo 5 marta tekshirib boring. Bu sizga badaningizni tanglikdan xalos etish ko'nikmasini shakllantirishga yordam beradi. Zero, doktor David Garlett Fintning so'zlariga ko'ra, bu ko'nikma ruhshunoslikning eng yaxshi bilimdonlari orasida keng tarqalgan. Va nihoyat 5. O'zingizga qanchalik charchadim? Agar charchagan bo'lsam, bu
men qilgan aqliy mehnat tufayli bo'ldimi? Uni qay yo'sinda bajarganim tufayli bo'ldimi? Deb savol berib, kun oxirida o'zingizni yana bir karra tekshirib ko'ring. Qilgan ishimni charchaganimga qarab emas, balki qanchalik charchaganimga qarab baholayman, degan edi doktor Daniel U. Johnson. Kun oxirida o'zimni ayniqsa charchoq his qilganimda yoki ortiq darajada asabiylashuv charchaganimdan darak berganida, hech shubhasiz qilgan ishimning sifat jihatidan emas, balki miqdor jihatidan ham kunim muvaffaqiyatsiz o'tgan bo'ladi. Agar har bir ishbilarmon shuni e'tiborga olsa, bir kechada o'ta zo'r qish bilan bog'liq kasalliklardan o'lish ko'rsatkichi keskin qisqaradi. Sanatoriyalarimiz va uylarimiz charchoq va tashvish bilan asab kasalliklaridan sog'lig'ini ishdan chiqargan odamlarga bu qadar to'lib toshib ketmagan bo'lardi. Demak, avvalosi asabni saqlash darkor. Har bir inson sevimli mashg'ulot bilan band bo'lmog'i lozim. Siz Nurli Media kanal tomonidan tayyorlangan audio kitobni tingladingiz. Uni sizlarga Baxtiyor Mo'minov o'qib berdi. Bizni kuzatishda davom eting. E'tiboringiz uchun tashakkur.